Guli, yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. O'qishga ketmadingizmi? Yo'q. Senga aytadigan muhim gapim bor. Meni ham gapim bor. Kel unda 1-2 3 ga har doimgidek. 1 2 3 Men seni sevaman. Men esa turmushga chiqyapman. Qanaqasiga Guli? Axir bir-birimiz sevamiz-ku. Sevib qiynalgandan ko'ra do'st bo'lib yurishga nima yetsin? Guli. Shoshma fevral, sokin shahar. Uni hamon sog'inmoqdaman. To'xta fevral, ma'sum kunlar. Unutmay kutmoqdaman. Shoshma fevral, songa mahal. Biz kutgan qor yog'averar. To'xta fevral, yurak so'rar. Sen ketsang, u ham ketdi. Qalaysan? Yaxshi, o'zingizchi? Men ham. Bilasam, o'ylab qarasam, hammasi to'g'ri. Haqiqatan ham biz faqat do'st bo'lar ekanmiz. Ho, qayerdan bunaqa aqlli fikr? Kulma, yangilik bor. Men uylanyapman. Bir daqiqa. Aha. Uylanyapsiz? Ha? Tabriklayman. Rahmat. Zo'r-ku. Shuning uchun menda bir fikr bor. Xo'sh, qanday fikr? Biz do'stmiz, to'g'rimi? Men seni bilaman, sen esa meni. Kel to'ylarimizga birgalikda tayyorgarlik ko'ramiz. Yaxshi fikr. Bahslashishga arziydi. Qanaqa bahs? Bunga vaqt yo'q. Hozir fevral oyi. Bizda faqat shu oy qoldi. Kel uni do'stlarcha o'tkazamiz. To'ydan keyin esa nima deysan? O'ylab ko'rish kerak. Yana qanaqa o'ylash? Bir soatda ko'rishamiz. Nega unga rostini aytmading? Endi bu muhim emas. U o'ylanyapti. Shoshma fevral, sokin shahar. Uni hamon sog'inmoqdaman. To'xta fevral. Ko'zlarimga qara, sen yaroqlar,
فیبر ساکن شخر اون خمان ساغم ماختم من تخت فیبر مخصوم تون لر اون تون می کت ماختم من ششمه فیبر سانگه مخر بس کت گل قاب یا غبر تخت فیبر یو رنگ سورن سیگه تنگ او خم سیمسان علی Men esa turmushga chiqyapman. Iltimos shu yerda to'xtatib yuboring. Nimaga? Xato qilyapman. Meni kechiring. Lekin men o'zimni alda olmayman. Nima?